Assalomu alaykum hammaga, nimaga bolalar tuzimsizlar, charchashlar yo'qmi? So'rovlarda ko'pi mana shunga bo'pti. Man konkretnik o'rganim yo'q hali. Minordan ответ diz chiqibdi gringa. Man o'sha umidimni uzdim aniqrog'i. Karochi, cho'zmaymizda birinchi bo'lib bir eslab olamiz, ya'ni Green, Yes Bro, Anvarxon birgalikda Lightring'e diz otuldu. Ana şunu birinci tohtatmasından bir kuramız. İkin minorunu dizini iştahımız atfetini. Başladık. Başladık. Bila esdan chiqibdi. Mana shunichi вообще hech kim hali man ko'rmadim kelish tobi tekstini yoza olgan bolanichi. Buni chunki yo'q, вообще-то so'zi yo'qmikan rostdan ham. Best tekst bo'lganmikan? Davom. Freestyle king,
daroman salligi nisbatan ancha o'ngliman joyda to'g'riliman hamma narsani joyda to'qiman oldindan talamaydiganman sallani orzularing menda gap bo'lish bilaman o'zlaringni yasamalari reprolari salligi hali daqiya bor nima keraki bor sallagi bu narsani Rappeste gafosum da mana azartım o dadı daş bulam enda Ceres navuşlu bilek avukalarını porta tuvala diye oğazım bol Uğuh millem ben becek ona Estradayım yoktur gende Rapper sistemasını alıp gel olgen Freestyle numarlıkın çıldır olgen Freestyler küçülü korsu da olgen Odan ben uşum ama kuyuyet kule sarada Freestyle king ve korge etelmeyle ganya Özbekistan'da daşı estradayım Kıskalış tutan koyu uğuh bile rap uzbekçesi gen Orazım, yo, Anwar Khan Music, Samarkand, yeah, Rishat, Mrabot, Tashkent, Tashkent, Abu Freestyle, Eşit Wall. Rapperlerin orkamdan tanılıp gitti, nomumda yozuşadı toldırdı anketi. Kutarılıyor ligin nomları krisa, aitinde kaç oman yarakmadıysan, sakrisan, nege buna kabala bolsan. Kayıtmıysan, kayıtmıysan, yalıysan, korsat, kanı fanatı borsat, dinleyen fakat yakın karın doğuşları tızıkıp korsam. Nişon maksat harakat bo'ladi bingo Qo'y olmadim menga berilgan edi imkon Bitta g'alaba uchun maqsad o'qildim ming bor Mana dana jamma qilishurmiz imkor Yillar davomidagi reja bo'ladi bingo Xuddi bu kasino va manda bor jackpot Haterlarim qora bilan yozaman Yes bro Bu endi bad Qanaqa problema bo'lmasa qilaman hal Drama shohini san xuddi Chicago Bulls Bu qa Lamborghini xura gana tezligimi ko'rana Yeah Yes bro Yes bro Yes bro Yes bro Bin yetmish bir Da yetmish yetmish bir Anwar Khan Music şu de West Level yakıldı bu tezalle geçen bir adı Harbi de basımızı Oldundan tellemimiz Aslında da herkes noktamaz mızı Çoğuyu da topuyumuz Harbi de narsalı freestyle time'ımızı Hezalleyle uzmuyor ve minor git dağın Tapı bombaların Anwar Hakem kırıp dedi boyun ye Uzra beşiklerini tepip kırgan insan Ben bulamam da burada üçte talant Üçte talant Label'da yığılgan da Hip-hop Yes bro Hip-hop Salam aleyküm Salam kalesim salında Green 71 Soğunasında Nasruydu bu sinde Ben üçün asan dostum Anwar Khan Music Azar freestyle rap Hamması şotte Bize niye bu şimdimize Salla giden bir adı Gani zolla şotte Nesem ağızlarından Bu kent kodunu korunma Uzmeyir ve minor Derecemizi güdeyen balarda Tepede Ebrahski Orasın Samarkand Batum silege Vizev Atışı Toşkendan Dolamızı kopu Akın yetsi Level ge level Atfet Yürüyü 71 Yes bro Vizev 71 levelda İşşet suçar Anwar Khan Vizev'da Hop Bana İştik Konkret ne de Endi shu joyida hozir nimani topamiz? Minorni desa, minor desa ответ kerak edi menga. Distilshunos, reaksiyalar chiqibdi o'sha. Xo'sh, Shunos. Hamma joy reaksiya yaxshi reaksiyachi bolalar va bolalar ko'rdim. Tekst u Eldan tekst us so'zlari bilan ya'ni boshladik. Hop, bana başladık. Hoş, minor, ustiram bilan birgalikdek. Ama minorda o'zida yo'q. Uzmir qani? Uzmir yo'q. Hoş. Aytgancha ikkinchi qism minusi. Minus bunga 2014-da ham aytganmiz. 2014-yilda ham bu minusga aytilgan ekan.
Unda havaskor edik. Mana payt kelibdi boshqatdan ishlatdik. Eminem kiyo. Короче, LDM. Да, LDM Texas. Qani bo'lmasam boshladik. Ha, aytgancha aytmoqchilar, hamma ko'rganmisizlar, yo'q mendi-yu. Yaqinda Grindy videosi tarqalib ketdi. Yaqinda baribircha. Endi bu eng abidnisi Grindy o'zi sun'iy intellekt dediga vobshe javob bermaslik kerak edi, mening fikrimcha. Agar bo'lsa vobshe umuman, чтобы как бы e'tiborsiz qoldirganda ham bu darajada bo'lmasdi deb o'ylayman. Nima bilmadim. Bu endi undan oldin yaratilgan u bu dis. Ko'ramiz. Ishlamiz, nima gapida ketdik. Samollar eskandi tezroq tezilib qish yaqin buzilib mezon. Quyosh tarab ketib oqardi fazo bu bolachaga bo'lsa yoqadi bir azo. Stop, yana bir marta. Sovuq shamollar eskanda tezroq sezilib qish yaqin buzilib mezon quyosh tark etib oqardi fazo bu bolachaga yoqadi bir azo. Bu hozirgi temani tiqi. Disni qaytadan yozdimi minor? Yo ikkita dis aytdim yo ikkinchi dis ham chiqarmi ekan? Yo ikkita dis. Davom etaveradi. Sezilib qish yaqin buzilib mezon quyosh tark etib oqardi fazo bu bolachaga bo'lsa yoqadi bir azo sazo bor bo'lganingga bu tabrik sanga bu hobbimi yotirikchilik tanilish protesti beshta etapli balki yetar yo'q hali bu tirik birinchisi o'tding intor etapdan jahlingni ko'rsa deb foyda gapda sotish va foydasi yo'q buni ko'rding siqilma baribir la'nati bo'ldi siqilma bo'ldi la'nati bo'ldi deganingizda birinchisi intikor haligi nima deydi birinchisi yo'q deydi keyin asabiylashishmi keyin oxirida baribir tan olishda shu vakon gap beraman tinglar har doim e'tibor xolashadi minglar ey yuksalish o'zingga bog'liq qizigan qatlamga qo'shilib to'liq ko'rdik odamni yaxshi yomonini kari ko'rini zo'ri zorini bitta qatorga munosib emas bular qo'shtirnoq ichida beradi borini pe man baho beraman qalbga qara lek ko'pchilik beraman pastga qara hayotimni to'ktirdi taxtga qara hammasi ko'rinadi bitta qara o'zgara boradi yana bora bora tabiatiga tobora harakatida ovora ko'zlaridagi hasadida ko'rinadi savoli hayotida qilgan harakatida kuzatib olindi xuddi bir imkoniyat yo'qoladi bularni hayoti bir adovatiga taqaladi odamlar ve xuddi bir imkoniyati yo'qladi ularni hayotida bir adovatiga taqaladi odamlar 200lamachi deyishadi unaqalarni atrofida nechta bor qani bir sana bularni ularning hayoti bir adovatiga taqaladi odamlar 200lamachi deyishadi unaqalarni atrofida nechta bor qani bir sana bularni hurmatini pelo dinam farqi yo'q ya qani qodam bo'lsin ham o'zingni yo'qotib qo'ygan bo'lsin ham kimi qancha deb yurgan bo'lsin ham toshkentda hayoting kimi qancha qo'shgan bo'lsin ham yaxshi ketganda yashna san bo'la olmading ijodga tashna kim qanaqaligini bil va hazm qilish tik gapingni bahona ming xilda ishte gapingni bilat mana shuni aytmoqchi edim javob bermagani manimcha zo'r bo'ladi e'tiborsiz qoldirganda ham xatiyapi balkim ha bo'ri ulashga tayyormi masxara bos gapni to'sa qil yemagan uchala ijodingni to'sa qil kulimsirab yana yordam so'ra hayotingdagi jarayonga tinim so'ra unutib boradi hayot o'tib boradi kimi qanaqaligida yo'q qilib boradi hammasini sababi nima yo'q qilib boradi hayollari bari deb yo'q qilib boradi unutib boradi hayot o'tib boradi kimi qanaqaligida yo'q qilib boradi hammasini sababi nima yo'q qilib boradi hayollari bari deb yo'q qilib boradi unutib boradi hayot o'tib boradi kimi qanaqaligida yo'q qilib boradi hammasini sababi nima yo'q qilib boradi hayollari bari deb yo'q qilib boradi ama bitti yoru varıptı minus ofkanı buzu varıptı ama zor çıktı peki ben yoktu
Эй, давай что-нибудь повеселее. Да. Хурсанчили, блин. O'stirganimi, tan olmaganimi. Bu senga javob, ya'ni atvet, sen ham top mana nima deganimi. Qofiya sanammi? Sanam, qofiya. Baribir topadi mana. Tayyorlanmasdan rib o'qidim. Mana, mana nima. Ifiga boshqatda. Ha, tipa. Agar o'stirganimni tanimaganimni. Men ham gapirdim, shtobi sanam top. Ha, tipa mikrofonda aljirab tashadingu hali. Menga nimadir uladi, din tushunmay qoldim. Sanam endi top men ham nima demoqchiman. Bitta san suka shunaqa dalbayob tupoysan. Yoki o'stirganimi degan so'zi bordim aytdi. O'stirganimi. O'stirgan deganda endi qanday tushunish mumkin endi? Har xilda boqib katta qilgan bo'lishi mumkin, suv bergan bo'lishi mumkin. Nu, lekin samana joyiga tushundim, shtobi sanam top, men nima deganimni. Shtobi sanam men ham endi o'zing uchun ma'no yaratib ol, o'zing uchun biror so'z yaratib ol dedi. Menimcha. Nom aytamiz. Shohjahon, o'x billat adashmasan. Yoki boshqa mada. Sarkazmi zo'r chiqdi, jinni menga tashladingmi? Ana shu joyi zo'r chiqdi, lekin yoqdi. Bola haqida bilginam kelmas, hattoki bo'ldi desa nega deginam kelmas. Tushunmadim? Boshqatdan? Kemas bola haqida bilginam kemas hatto ki bo'ldi desa nega deginam ke qaytamizda tushunmadim u jinni menga tashladingmi de tushundimmi sarkazmni deginam kemas eshitganing eshitginam kemas sezginam kemas u bola haqida bilginam kemas o'ldi desa nega deginam kemas na qarachi o'lib Да, чундым. Энди сила билмадым. Давам этамыз. А бора вулашка таярмы масхара бос. Эзгинам кемас, бола хакыда билгинам кемас, хатто ки булды деса неге дегинам кемас. Шунака бу жамиятта орным топты, лекин орым билан бир нимага қоным топты. Неге тирик булса ям ичида нолып қопты. Ай, менат. Да. Bir joyda qirasa qonim topdi. Ay bilat suni intellekt qatti qonim toptirdi. Menimcha bu o'shanda ham kayfida bilasan barchi. Kayfida. Yadam tashab ketgan dedi. Okay, kam, qamadan bor bunaqa muammo, lekin farosat bo'lsa chekib olib kameran oldi gapirurmaydi. Okay, tashiyana ritmga xos ritm laqillo. Stop, uka, boshqatdan. Yadam tashab ketgan dedi. Menimcha bu o'shanda ham kayf edi. Bilmasmidi, menimcha dadam tashab ketgan dedi. Nima kerak edi mana shunday gaplarni. Nu bular bu bor narsada o'sha streamda adashmasam. Streamda edi adashmasam. Okay. Streamdami deykan o'shanda adashib. Eshitdim men bir ko'rdim adashmasam.
Stop. Başqatdan ko'ramiz. Hozir. Nima deb tashadi hozir? Yetti cho hayot tog'iz man qozonda bora cho'michga chiqadi. Olmani tagiga olma tushadi, o'zingni bil, o'zgani qo'y. Farosat oltinga tengdir. Suv obi hayot. Eshikni sekinroq yoping. Yana nima deysanga? Nima falakatma? Nima bu? No, raligi bir qo'yib olgani yaxshi edi. Yana nima deysanga? Millat farosat oltinga tengdir to'pat. Lekin yana bir marta eshitib menga yo'q. Man qozonda bora cho'michga chiqadi. Olmani tagiga olma tushadi, o'zingni bil, o'zgani qo'y. Farosat oltinga tengdir. Suv obi hayot. Eshikni sekinroq yoping. Yana nima deysanga? Nima falakatma? Nima bu deysanma? Qani qo'lingdan kelsa gaplarimni his qilma. Qo'rqtolaringga qo'shilib bu hayotingda boshqa yo'lga risk qilma. Karirani boshlanishi laylo va sababiga ot tepsin muhabbati vayron ayron shoh jahon hayron shoh jahon shokda lekin nima qilsin u bolada variant yo'qda. Stop. Karirani boshlanishi laylo sababiga ot tepsin laylo laylo kimdir o'shani muhabbat ekanmi shekilli. Yok ki uşak kızı mı ki? Hop muhabbeti vayron. Ayron. Şahcahan hayron. Şahcahan şokta. Lekin ne maksın bu bolada variant yokta. Sağız kıldım hanım. Ve halgene bana kuyukluğusla. Bu video menga kak administrator sifatida noyabr oyida ha bora vullashga tayyormi masxara bos. Jahon hayron, shoh jahon shokda, lekin nima qilsin u bolada variant yo'qda. Men gapiraman oni rakita radita radi kakovata e palita radi parazita radi taratora u katora baro kak u nasaroga. A? Ya. Qani freestyle da det qip ko'r. Bu yetsanga atalgan tukami din yeb ko'r. Ha, yeb ko'r. Yoqtimi mat qilib ol. Uch mushti ko'r. Davay tulporin o'p. Stop. Orqaga yana. Qani freestyle'da atvet kor. Bu disange atalgan kütgen midin yip kor. Üşe yip kor yoktu mu? Mat kılıp ol. Üç müşkütür. Daşmasan bu Anwar Khan'ga daşmasan. Bu kuplet. Davay. Tulpori. Vay be. Tulpori. Ama gap bo'yligiga gap yo'q lekin meni oldichi qofiya bilan tulporda oxirda o'tib turibman tasha tulpor yoqtimi mat qilib bor mushketyor davay tulporin o'p o'zini bos ukam miyani yoz ukam birdaga baqirish bu o'zmirga xos ukam balki mikrofonim bor buni o'zi oz ukam ana bitta laf qilib o'zini oz ukam haqingda yozgandan qushlar haqida yozing sani ukam deganim bu shunchaki majoziy bilmasmidi insonni yuzi teparoda yu Minor, na millionga bor konsert qo'ysa ham bo'laveradi o'zi. Boshqacha. Sal haqingda yozgandan ko'ra qishlar haqida yozdi. Sen ukam degani bu shunchaki majoziy bilmasmiding insonni yuzi deb.
Uykam diyanım bu şunçaki macozi Elmas mı di insanla yüzü tepe roda yu İnsandan keş varış internette moda yu Kana tukar insan endi layla onu gözge Öyle u iş onar mıken adminini sozi Bu video menge kak administrator sıfatıdı Noyabr oydı taşırıgan Sizin isimden mi can? Noyabr boşluğu taşırıgan biz hocam Yarın minde olur soruşken Leken bizeki ispatlar veriş olmayan bu o'sha imini noyabr boshida bo'lgan ish sababi biz sindami jon noyabr boshida tashlashgan bizdan 1,5 million dollar so'rashgan lekin bizga isbotlab berish olmagan mo'ltiragan ko'ziga yu aljiragan so'ziga yana videosi ham bor indab qo'ymanglar o'ziga videosi ham bor yetmaganligi inkor ham qilib bo'lmaydi da o'sha chuni yo'q ham qilib bo'lmaydi da bo'ldi tamom bu bir umrlik xato kechirilmas xato davom etamiz Ey yonidagilar qalay ahvollar yoninglar tinchmi doim teng tengini topola mayli e'tibor qilmanglar jinniliklar qursin o'rtog'inga ayt tizzada emas oyoqda yursin Ben sıramıyorum yürüsün ortağın. Ben başka da iştahım. Bunlar green reaksiyasını koruş gerek idi bana şu diskede. Hani indi uca bana reaksiyonu o gendi bilmiyemem. Kompyuterni sindirib tashlaydi. Mayli e'tibor qilmanglar jinniliklar qursin o'rtog'inga ayt tizzada emas oyoqda yursin. Nimalarni qilib bo'lmaydi yonimalar deb bo'lmaydi. Seni ko'rib olg'a O'zbekiston deb bo'lmaydi. Ha, yana aytib qo'yin nimalar bo'lmaydi. Boshqa joyga ketib borsang ham hech kim hayron bo'lmaydi. Nam yo'q konkretni. Konkretniligi ham shu darajadagi endi Nalaga aytdi o'lsang ham biroq hayron qolmaydi, hozir ketvorsang ham. Da. Bu alinaqa nima deydi? Bir odam ajablanadigan, hayron qoladigan narsa emas. Yaxshi. Bizlarimda ayb yo, ularni san parod qilding, erkak bo'lib yashash kerak, o'tasan naborot qilding. Sanikilar. O, men minor fanati emasman. Sizikilar. Yaxshi ham Greenni fanati emasman. Stop. Muxlislarda ayb yo'q. Ularni sen parod qilding. Erkak bo'lib yashash kerak edi, cho'tasan naborot qilding. Sanikilar. O, men minorni fanati emasman. Bizikilar yaxshi ham minorni fanati. Ha, bora ulashga tayyormi masxara bos. Qilding sanikilar. O, men minorni fanati emasman. Bizikilar yaxshi ham Greenni fanati emasman. Sana bu temenda vaqtincha kakuri kechirasiz shu turishda nechanda IQ'ingiz necha bo'lganda ham zirak taqishga yetarmidi? Yegan ovqatingiz ham shu tilingizdan o'tarmidi? Ay, bolad. Biz bilamizki, sun'iy intellekt yoshi bor. Bir kulguli achchiq narsada kulguli edi haligi yesalaring kakaligi karamelli nachinkali qand bo'ladi ichida achchig'i bo'ldi yesalaring kulguli yoqimli eshitilishi mumkin lekin ichida realni bala bizda narsa bor Yuzdagi bo'lganda ham zirak taqishga yetarmidi? Yegan ovqatingiz ham shu tilingizdan o'tarmidi? Rahmat aytib chiqqaningizda vapshe tamom bo'lganmiz. Ertalabcha chakkul urib oma yomon bo'lganmiz. Esizdami qish oyida bitta battle qilganmiz. Uniding iltimos siz bilan tanish bo'lmaganmiz. Men sizga kes haqida gapirmoqchi emasman. Odamda chek bo'lmasa, men shunga suyanmasman. Mayli dam o'tib ketar, siz lucha dam oling. Dam o'tib ketar. Balki rang o'chmas dam o'tsa Vayski Ha bora ulashga tayyormi masxara bos Kimidir o'limiga sababchi bo'ladi-da shu dis bor-u Tog'bag'ildan
Vay be. Boshqa tejdamiz. Odamda chek bo'lmasa, men shunga suyanmasman. Mayli tam o'chib ketarsiz, lucha dam oling. Lekin nima bo'lganda ham ni to'yish bu tan oling. Tan oling, umringizda martlik qilib bir tan oling. Shundan bu kullaringizdan chiqqan qo'shiq ma'noli. Mana deyman, yangi yilga bunga nima sovg'a qilinglar. Marojni parojni berib, buni tilini band qilinglar. Beringlar. Chupa chups, mopa chups, beringlar, qo'ying. Vay, bilat. Qattiq o'ta va o'ta qattiq deysiz. Bir chiris chur qattiq davay doim to'g'rilech. Hayda bola yosh hali top bo'ladi uni yo'li. Chap qo'lar asbo bo'lsa borchu hali o'ng qo'li. Hali hayot oldinda o'tar vaqt o'tar onlar. Deb o'ylaydiman u lekin yana keladi savollar. Nimaga zirakda qas? Yana nimalar taqas? Qachon ko'rsatas? O'zi deyishganda ongi past. Nimaga rahmat dediz? Nimaga g'alati ko'rindi? Videoni bosh qahramoni kim edi sizmi deysiz? Davlat. Eng yomon boshqa ikkinchi qahramon ham yo'q edi o'sha joyda. Syomkachi bilan aktyorida qolmas. Bula, bu kulgili narsa emas, lekin u nima deydi, atmosfera shunaqa dis qildi, lekin haligi realni haligi kulib turib yedirish degan narsada haligi moralni uni ichtoji qilib tashladi ammo. Buni menimcha agar reaksiyachi ballarda ham endi hozir ko'raman qaytadan u. Menda misol qo'shiq eshitsam disdimi, atvetdi deydi, dismas atvetdi-da. Eshitsam kulgim kelyapti so'zlaridan, lekin ichidagi gapni yaxshilab miyaga tepsa u haligi kulgili gap emas, lekin zo'r. Savol qil sahroda green va yana to'rt kishi. Greenda bezgas suv bor, nochanqagan to'rt kishi. Bo'ldi anekdot tamom, xalq og'zaki ijodi. Bo'ldi siyam yetar sizga bo'rilarni qiro. Stop. Tasavvur qil sahroda green va yana to'rt kishi. Greenda bezgas suv bor. No chanqagan to'rt kishi. Bo'ldi anekdot tamom, xalq og'zaki ijodi. Bo'ldi shu ham yetar sizga bo'rilarni qirolar. Mana endi bo'ri. Au, hali Yunus olding desida bo'ri bo'la. A, bo'ri. Ha, bo'ri, ulashga tayyormi masxara bos? Degan joyi bo'ldi minorda. A, bo'ri bo'ldi da bag'i. Turkisha bo'ldining to'tamom xalq og'zaki ijodi bo'ldi siyam yetar sizga bo'rilarni qiroli ey bu zamon o'tar zamon ketar zamon lekin orada sanda kalla chiqib turar hamon nimani qiroliman degan diz aytib qo'ying asin tuyatman diz endi uyatmay aytib qo'ying men bu dizni chiqarishdan qaytgandim iltimos qilganingda men nima qilishni aytgandim jiddiy gapirgandim lekin yo'q narsaga kulishmas endi mujilasan bilan bitta safda turishmas Bu bor narsa real. Endi bunaqasi menimcha. Eh. Vale, ama dischi ama o'tgan safargisi o'zi realni qattiq bo'ldi, sezilarli darajada o'zi alinaqa nima deydi? YouTube bo'ldi minordada, o'zi hamma biladi. Buni men o'zi o'zi kerakmas edi. Yoki prosta telefon qilibmi endi? Bu mani fikrim xolos. Davay kerak emas deyilganda ya. Tamam edi işte bu. Chiqib bo'ldi dis admin, короче, plan o'xshamadi deb bilganda ham menimcha minor gapi yo'q deb o'rgan bo'lardi. Ana. Ama dis selam agar prosta dis tomondan qaradi yorvorishim. Gap bo'lishi mumkin emas. Bolalar, o'sha gap yoqsa huzur, yoqmasa uzr albatta. Bu meni fikrim xolos. Hozir ko'rib prosta endi qaytadan yana eshitamanu, balkim tushunmagan joylarim bordir. Lekin gap yo'q. Ijodga omad. Davom etamiz.